Bu shaftolilarni qaranglar, qanaqa shaftoli bu? Bu daraxtlari ko'tara olmay yotib ketdi. Assalomu alaykum dehqon aka. Assalomu alaykum va alaykum assalom. Bizni kuzatib borayotgan YouTube tarmog'idagi obunachilar. Endi bu shaftoli haqida ozgina ma'lumot bersangiz. Juda chiroyli otdi tanasida, undan tashqari kalibrlari ham juda yirik ekan. Qanaqa navli shaftoli bu? Bu shaftolimiz Big Ben navi bo'ladi, ertak hisoblanadi. Saqlagani ham, daraxtda tursa ham uzoq muddatga turadigan shaftoli hisoblanadi. Qattiq hozir ham iyun, 1-iyun bo'lsa ham qattiq lekin. Eksport bot baholasa mana hosilni o'zlaring ko'rib turibsizlar. Bu mana bunday yotib qolishi, ertaga sinib ketishi, ularga qarshi biror narsa qilinadimi? Buni biz hosilda o'zimiz eksperiment o'tkazib ko'rdik. Mevani ko'p qo'ydik, lekin yetkazib berar ekan, haqiqatdan ham daraxtni qiynab qo'yar ekan. Shuning uchun endi biz bu yildan keyin mevadan keyin abrezga qilib shakl berib mevasini qisqartiramiz, xudo xolasa. Lekin mana shu yotgan daraxtida ham kalibr juda yirik bo'lar ekan. Eng yirigi mana shu eng yirigi. Mana shu holatda ham chiroyli. Buncha ko'p meva olib, yana kalibrini bu darajada ushlab berishi bu shaftoli uchun juda zo'r. Juda ham zo'r. Biz bu holatga endi sal kamaytiramiz. Sababi daraxtni ancha qiynab qo'yadi. Bu daraxtga qanday ishlov beriladi? Mana tanasi ham boshqa shaftollarga qaraganda qandaydir o'zgarib turibdi. Ya'ni qanaqadir bir dorilar ishlatilinganmi? Bunga erta bahor barg chiqarmasdan oldin muskuparos sepamiz. Sababi mana bargdagi gibridlar yopishib qolsa, bu davosi yo'q xullas. Shuning uchun qurtay chiqarmasdan oldin muskuparos sepamiz. Shunga qarshi davo hisoblanadi. Shuning uchun o'tmay qilib sepib qo'yganmiz. Bularni hozirgi paytda narxlari qanaqa bo'lyapti? Ekishga tavsiya qilasizmi umuman olganda? Qanday shaftoli turlarini tanlash kerak? Ularni narxlari hozir o'zimiz ichki bozor 20 ming so'mdan 25 ming so'm holatiga qarab ketyapti. Eksportga Rossiyaga, o'zimiz Oltiariq bozorlariga 30 mingdan ham sotilyapti. Bu faqat shu tubdami shunaqa yirik olingan yoki boshqa tublardan ham? O bog'imizni soni 25 ta ham. Bunda hosil 200 kilo ham bor. Yaqinroqdan kamerachilar ko'rsatib, obunachilar ko'rsatib. Hosil juda ham yuqori. Bu darajada bo'ladi deb o'ylamagandik o'zimiz ham. Mashalloh. Uzoqdan ko'rganda gilosi deb o'ylaydi odam to'g'risi. Juda quyuq bo'libdi lekin. Shunaqa. Bu navlarni ekishni tavsiya qilamiz. Sababi o'zimizni sinovdan o'tgan navlar mana 9 yilki, xudo xolasa bitta oilani bemalol boqyapti shu shaftoli. 25 tub. Ekishlarni tavsiya qilamiz. Ko'chatlari uchun 91lik 046 32 nomerlariga aloqaga chiqasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlarimiz bor do'stlar. Dehqon aka, ma'lumot uchun rahmat. Dehqonchiliklaringizga baraka bersin. Rahmat, sog' bo'ling.